Avvalroq xonanda Shohjahon Jo'rayev sobiq turmush o'rtog'ini haqorat qilganlikda ayblanib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 140-moddasi haqorat qilish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani haqida xabar berilgandi. Endilikda mazkur holat sudga oshirildi. Bu haqida Toshkent shahar sudlari matbuot xizmati Zokirjon Qo'ziboyev ma'lum qildi. Shohjahon Jo'rayev jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tumani sudining 2023-yil 7-fevraldagi qarori bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybli deb topilgan va 1,5 million so'm jarimaga tortilgan. Biroq oradan ko'p o'tmay, shu yilning 15-martida xonanda sobiq turmush o'rtog'iga Telegram orqali ovozli xabar yuborib, haqoratlagan holda uning sha'ni va qadr-qimmatini beodoblik bilan qasddan tahqirlagan. Bundan tashqari Jo'rayev o'zining shu kabi harakatlarini davom ettirib, 2023-yil 12-dekabr kuni ham sobiq turmush o'rtog'i istiqomat qiladigan ko'p qavatli uy yoniga borib, uni haqorat qilgan. Mazkur ish jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tumani sudyasiga kelib tushgan. Voqea Mirzo Ulug'bekda bo'lgani uchun sudya ishni Mirzo Ulug'bek tumani sudiga ko'chirishni so'ragan, deydi Zokirjon Qo'ziboyev.